This structural change is most likely to impair which of the following cellular function? Yani bu strukturadaki uzgarış hücre içindeki kaysı etiyle funksiyonu, yani hücre ve kaysı funksiyonu buzulışıya sebep bo'lgan, buzulışıya olib keladi degan savol beriladi. Xo'p, biologni o'rganishibdi. Ya'ni morfologik o'zgarishlarni o'rganayotgan ekan biologlar. Qaysiki associated with reversible cellular injury, ya'ni qaytar hujayrani zararlanishi natijasida demak yuzaga keladigan o'zi morfologik o'zgarishlarni o'rganayotgan ekan. Demak, anesteziya qilingan sichqonda demak jigarda ishemiya chaqirishibdi. Ya'ni jigarni hepatic artery'ni clamp qo'yishdi, ya'ni otilmaydi. Arteriyani qisib turadigan clamp qo'yishdi. Aynan bu clamp nima qilar ekan? Demak, jigarga arteriya qon kelishini to'xtatdi. Shuning natijasida hujayrani keyin mikroskopda ko'rganimizda eng ko'p ishemiyaga uchragan hujayralarda mana bunday o'zgarish bo'ldi. Ya'ni found to have reduced number of ribosomes attached to endoplasmic reticulum. Ya'ni endoplasmic reticulumga yopishib turgan ribosomalar soni kamayib ketdi. Tushunarli? Ya'ni endoplasmic reticulumga yopishib turgan mana bu ribosomalar bo'lardi. Nima shu ribosomalar soni kamayib ketdi. Tushunarli? Ko'pchiligi erkin bo'lib ketdi. Endi sizlarga savol. Bu strukturadagi o'zgarish quyidagi qaysi variantdagi etiyli jarayonlarni buzilishiga ta'sir qiladi? Ya'ni olib keladi. Man deydi bo'ladi. Xo'p. Deydi. Qayd impair, ya'ni buzilishi deyapti. Qaysidir protsess buzilishi kerak. Mana shu erkin ribosom bo'lib ketyapti ko'pchiligi. Endi plazmatik retikulumga yopishgan kamayib ketyapti. Ya'ni bu oddigina savol, ya'ni endi plazmatik retikulumda qanday funksiya bajariladi? Ya'ni rough endoplasmic reticulumda nima funksiya bajariladi? Ya'ni o'tdagi oqsil qayerga ketadi degan savolga javob berishimiz kerak edi. Alanda T4 emas ekan. To'g'ri javob. Menga ham C. C javob. To'ppa to'g'ri C javob, chunki endoplasmic reticulumda sintez qilgan oqsillar qayerga ketardi? Bitta eslinglar, erkin ribosom ketardi. Oqsillar keyin chiqib ketardi. Chiqib ketadi tashqari hujayra. Tashqariga chiqib ketadi, lekin hujayra membranasi ketardi. Mana qaranglar, yaxshilab qaraymiz. Demak, erkin ribosomlar bor, to'g'rimi? Erkin ribosomadan sintez bo'lgan oqsillar bor. U qayerga borar ekan? Mitoxondriyaga borar ekan. Mitoxondriya erkindan ketyapti. Peroksisoma erkinga ketyapti. Va yadroni ichiga kiryapti, sitoplazmada yuryapti. Tushunasizmi? Mana bularning hammasi nima ekan? Erkin ribosomadan sintez bo'lar ekan. Endi qaraylik. Endoplazmik retikulumdan sintez bo'lganichi. Demak, ichida sintez bo'ldi, deymi? Golgiga o'tdi, golgidan lizosomaga o'tishi mumkin. Hujayra membranasiga o'tishi mumkin. Yoki sekretsiya bo'lishi mumkin tashqari. Tushunarli bo'ldi. Bu mana mana shu rasm o'zida olam ma'no bor deydi-ku. Mashina o'zini zo'r bilsanglar 10 ta savolni bilasiz. Juda ham ko'p savol tushishi mumkin. Mitoxondriyaga bog'liq, peroksisomaga bog'liq, tushunasizlar? Peroksisomali qanaqadir kasallikni aytadi-da, aytaylik, patologik holat bog'liq bo'lgan organella ichidagi oqsillari qattan sintez bo'ladi deydi. Mana shunaqa savolni berish mumkin. Ya'ni nima demoqchiman? Mana mana shu rasmdagi men qizil bilan belgilab qo'yganlarimni hammasini bilishimiz kerak. Shuning uchun 1 2 3 4 mana bu yerdagi hammasi erkindan sintez bo'ladi. Bu yerdagi 1 2 3 4 hammasi rough endoplasmic reticulumdan sintez bo'ladi. Mana bu yerda hamma aytganlarim yozilgan, ya'ni free ribosomdan nima sintez bo'ladi? Demak, they are responsible for translating protein found within the cytosol, nucleosol, peroxisome matrix and nuclear encoded mitochondrial protein. Ya'ni mitoxondriya ichidagi oqsillar ikkiga bo'linadi. Mitoxondriyaning o'zini DNKsidan sintez bo'ladigan va tashqaridagi yadroni DNKsidan sintez bo'ladigan oqsillar bor. O'shaning uchun aytibdi, nuclear encoded degan yadrodan yadrodagi DNKdan sintez bo'ladigan
oqsillar deb aytib o'tdi. Va attached ribosome, ya'ni RRH degi, ya'ni RERH degi, demak oqsil qayerga ketadi? Demak secretory proteins tashqariga chiqadigan oqsillar, integral membrane proteins, ya'ni hujayra membranasida botib turgan oqsillar bor. Va albatta proteins within the Golgi network and lysosome. Ya'ni lysosomdan ichidagi oqsillar ham, demak, rough endoplasmic reticulumdan sintez bo'lar ekan.